Ideal ekan, sotsialni ko'rib oldik. Hop, aka, bu nechi pul endi? 91 ekan batareykasi. Shu 950 ga. 950? O'zi tutganmisiz? Kim tutgan uni? Yo'q, o'ziniki bu. Nechi pul qilib berasiz? Реальный roq narx ayting. Endi 950. 1000 dollarga, 1050 dollarga 16 Pro Max olamiz. O'shancha chiroyliroq narx qilib bersangiz, olib qolamiz, aka. O'zi sot 950 ga sotaman o'zi. Hop, nechi pul? 800 dollar bo'ladimi? 850. 850? Ha, 850 ga bo'ladi. Да. O'zi rozimisiz 850 ga? Roziman. Nima aybi bor buni? 850 ga сразу tashlab yubordingiz. Endi oladigan so'zim o'zi. O'shaning uchun. Rozimisiz? Yo'q, roziman. Mana o'zi. Ushlab tursangiz, pulingizni berib yuboraman. Hop. Faqat, aka, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Men 50 dollar kartagami или maydalab berasizmi, nadir qilib berasiz, bo'ladimi? Hop, xudo xohlasa, aybi yo'q. Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bizga aloqa qilsanglar bo'ladi, aka. Rahmat. Maydalab beradi. Ideal ekan, sotsialni ko'rib oldik. Hop, aka, bu nechi pul endi? 91 ekan batareykasi. Shu 950 ga. 950? O'zi tutganmisiz? Kim tutgan uni? Yo'q, o'ziniki bu. Nechi pul qilib berasiz? Реальный roq narx ayting. Endi 950. 1000 dollarga, 1050 dollarga 16 Pro Max olamiz. O'shancha chiroyliroq narx qilib bersangiz, olib qolamiz, aka. O'zi sot 950 ga sotaman o'zi. Hop, nechi pul? 800 dollar bo'ladimi? 850. 850? Ha, 850 ga bo'ladi. Да. O'zi rozimisiz 850 ga? Roziman. Nima aybi bor buni? 850 ga сразу tashlab yubordingiz. Endi oladigan so'zim o'zi. O'shaning uchun. Rozimisiz? Yo'q, roziman. Mana o'zi. Ushlab tursangiz, pulingizni berib yuboraman. Hop. Faqat, aka, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Men 50 dollar kartagami или maydalab berasizmi, nadir qilib berasiz, bo'ladimi? Hop, xudo xohlasa, aybi yo'q. Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bizga aloqa qilsanglar bo'ladi, aka. Rahmat. Maydalab.